insonni yana ko'nglini cho'ktiradigan, qalbini qalqitib qo'yadigan, qalbini iztirobga tushirib qo'yadigan, vahimaga solib qo'yadigan narsa nima bo'ldi? Qarz. Buni yechimi nima? Buni yechimi nima? Biz mana shu qarzni uzishlik uchun pul topgani chiqib mehnat qilamiz jasadimiz bilan. Sabablarni qoyim qilamiz va mana shu qarzni uzadigan zotdan g'ofil qolib qolamiz. 6 rez borsa mancha qolar ekan, mancha qarzimni uzib boraman. Menday qilsa, menday bo'lar ekan. Yo'q, taqsir. To'xtab tur. To'xtab tur. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida masjidga kirganlarida Ansorlardan bo'lgan Abu Umoma ismli bir sahoba nohatta bir tushkunlikka tushgan holda o'tirardi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Umoma, sizga nima bo'ldi?" deb so'radi. "Ya Rasululloh, g'amlar ko'p, qarzlar ko'p. Mana shu narsalar meni qiynab qo'ydi" dedi. Dardini kimga aytayapti? Abu Umomaga, otasidan ham, onasidan ham, hatto o'ziga o'zi mehribon bo'lgandan ham mehribonroq Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytayapti. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam men deb to'shab berib qo'yganida, payg'ambarimiz bu qilgan yaxshiligi faqat Abu Umoma bilan cheklanardi. To'g'rimi? Lekin payg'ambarimiz shunday bir tavsiyani aytdilarki, o'zidan keyin keladigan, mana shu Abu Umomadan keladigan hamma ummatga, keyin keladigan hamma ummatlarga payg'ambarimiz ko'rsatmani berib qo'ydi. Ya Abu Umoma, afala uallimuka kalaman idza qultahu adhaballohu hammaka va qada anka daynaka. Ya Abu Umoma, sizga shunday bir so'zlarni o'rgataymi? Agar shu so'zlarni aytadigan bo'lsangiz, Alloh g'amlaringizni ketkizadi, qarzlaringizni uzadi, ado qiladi dedi. Ya'ni quruq kalima birodarlar. Voy pul ketmaydi bunga. Bunga abrot kerak emas, alohida vaqt ajratishlik kerak emas. Rasulullohga Alloh taolaning rahmati bo'lsin. Shunday bir duoni o'rgataymi? Shu duoni o'qisangiz, g'am ham ketadi. Har qancha katta bo'lmasin, Alloh taolo uchun hech narsa emas sizning g'amingiz. Va qarzingiz har qancha katta bo'lmasin, Alloh uchun hech narsa emas. Faqat ixlos bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib ochishlik kerak bu duoni. Har Rasululloh o'rgating dedi. Payg'ambarimiz nima o'rgatyapti? Shunday kalimani o'rgataymi? Agar shuni aytsangiz, Alloh hamma yo'g'ingizni hal qilib beradi. Allohning rahmati bo'lsin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Hay Rasululloh o'rgating dedi. Uzot sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qul idza asbahta va idza amsayta." Tong ottirsangiz yoki kech kirgizsangiz, ya'ni ikki mahal, ertalab va kechki payt. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri rijal. Faqat iymon bilan, e'tiqod bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib, Parvardigoro, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va yalqonlikdan panoh tilayman. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh tilayman. 8 ta narsa. G'am qayg'udan, ojizlik va yalqonlikdan, qo'rqoqlik va baxillikdan, qarzga yengilib qolishlikdan va odamlarning qahriga qolib ketishlikdan. Abu Umoma aytadi, Allohga qasam deydi. Shu duoni davomiy aytdim, Alloh g'amlarimni ham ketkizdi, qarzlarimni ham uzdi deydi. Biz ham bugun aytamiz asrgacha. Esimizga tushganda aytib qo'yamiz. Keyin 10 kun aytamiz, 15 kun aytamiz. U yoqda qarasa hech bir o'zgarish yo'q-da. Endi u sahobalar boshqacha aytgan ekanda. Demak, ular boshqacha aytgan. Ularda ishonchi payg'ambarimizning so'ziga bo'lgan ishonchi bizgadan farqi bo'lgan ekan demak. Aytinglarchi, mana shu duoni yodlab qo'yib aytishlikka mashada o'tirganlardan kim ojiz bo'ladi? Yodlab qo'yganimiz esimizdan chiqib qoladi. Ikki mahalla ekan. Inson g'am va qayg'uga kiradi. Ulamolar aytadi, g'am kelajak haqida bo'ladi, qayg'u o'tib ketgan ishlarga bo'ladi. Qaytarib aytaman, g'am hali bo'lmagan ish haqida o'ylab turib g'amga kiradi inson. Qayg'uchi bo'lib o'tib ketgan. Qarang, ikkalasi ham yo'q hozir kunda. G'am kelajak haqidami? Kelajak kelgani yo'q hali, u yo'q. Endi qayg'u nimaga? O'tmishga. U ham yo'q. Qayerga ketdi? G'ayb dunyosiga ketdi. Insonni
doimiy qalbini tang qilib turadigan, iztirobga, qo'rquvga, xavotirga solib turadigan sabablarning yana bittasi Alloh taoloning hidoyatidan hamda uning ibodatida istiqomatdan uzoq bo'lishlik. Insonlar ana shu o'zini hayotda qiynayotgan muammolarini hal qilishlik uchun mehnatda, harakatni qilishadi, lekin o'sha mushkulalarni bergan va shu mushkulalarni ketkazadigan zotdan g'ofil qolishadi. Juma paytida klientlar keladi, nima deydi, qo'shnilar yotganda men jinni savdo qilaman deydi. Sizni g'amingizni, qayg'ungizni ketkazadigan zot, u zotni rozi qiladigan ishni qiling, o'zi biladi qanaqa qilib hal qilib berishini. Va ishonavering, siz uchun yozilgan narsa adashib birovga borib qolmaydi. Bu iymonimiz bizni. Inson iymon halovatini qachon totadi? Inson iymon halovatini qachon totadi? Sen uchun yozilgan narsa adashib boshqaga ketib qolmaydi. Boshqalarga yozilgan narsa adashib senga kelib qolmaydi. Shuni tushunmaguningcha, birodar, iymoning komil bo'lmaydi. Xotirjam bo'ling, rizqingiz bormi? Yashaysiz. Xotirjam bo'ling, rizqingiz bormi? Ayrilmaysiz. Endi xotirjam bo'ling, hamma yoqda 5 qilib qo'yganingizda shunda yo'qolib qoladi. Kim xohlagan edi uni? Alloh subhanahu va taolo xohlagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man ja'alal hamma hamman wahida va huwa hammul ma'ad, kafahu sa'ira humumihi." Bu hadis Ibn Mojahning sahihlarida keltirilgan, Ibn Mas'uddan. G'ami yo'q odamda o'zi yo'q. Bu aqli yo'q odamda g'ami bo'lmaydi. Endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, kim hamma g'amini bitta g'amga almashtirib olsa, oxirat g'amiydi. Alloh boshqa hamma g'amlarini o'zining zimmasiga oladi, kifoya qiladi. Qaytaramiz. Hamma g'amni yig'ishtirib tashab, oxiratda g'amini birinchi o'ringa qo'ying. Alloh taolo boshqa hamma g'amingizni o'zining zimmasiga oladi. Yo ishonmaymizmi birodarlar payg'ambarimizga?